Bahor bu fasllarning eng go'zali. Navruz esa yashnash, yasharish bayrami. Tabiatning uyg'onishi bilan bog'liq yangi kunning boshlanishi. Ota-bobolarimiz, buvilarimiz bu bayramni nishonlab, turli tuman rang-barang udum va marosimlar o'tkazishgan. Ajdodlarimiz Navruz bayramiga atab maxsus kiyimlar tikishgan va ularni kiyib bayram qilishgan. Bu bayramda bolalarning ishtiroki juda faol bo'lgan. Ular Navruz bayramida turli ommaviy bayram o'yinlari o'ynaganlar. Ot o'yin, chillak, tosh o'yin, lapar aytish va boshqalar shular jumlasidandir. Samarqand Davlat Universiteti maktabgacha va boshlang'ich ta'lim fakultetida Navruz bayrami munosabati bilan xalq og'zaki ijodi noyob qadriyat mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Bunda fakultet talabalari o'zbek milliy madaniyati urf-odatlarini ko'rsatgan holda kuy-qo'shiq va xalq og'zaki ijodi namunalari orqali tomoshabinlarga kayfiyat ulashdi. Tadbirning o'tkazilishidan asosiy maqsad yo'qolib borayotgan milliy qadriyatlarimizni namoyon qilish va asrashdir. Shuning uchun ham tadbir ishtirokchilarining kiyinish madaniyati va qo'shiqlarni ijro etishida milliylikka to'liq e'tibor qaratilgan. Bujon o'kamizga Navruz oram kirib kelibdi. O'shani hamma uyga kirib birma-bir aytib chiqyapmiz. Milliy an'analarimiz, qadriyatlarimiz azali ota-bobolarimizdan qolgan qo'shiqlar, yallalar, laparlar, o'g'il bolalarning Navruz bayramlarida aytiladigan mavsum, marosim qo'shiqlari, qiz bolalarimizning harakatli o'yin qo'shiqlarini biz boshlang'ich va maktabgacha ta'lim fakulteti talabalariga o'rgatishimizdan maqsadimiz bular bo'lgusi o'qituvchilar, boshlang'ich sinf o'qituvchilari ertaga ular o'qituvchi bo'lganlarida murg'ak qalblarni, yosh qalblarga ana shu ota-bobolarimizdan qolgan bizning qadimiy o'yinlarimizni, folklor namunalarini ularning qalbiga singdirish maqsadimiz mana shunday. Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, bo'yiga. Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, bo'yiga. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bayramida biz ko'plab xalq og'zaki ijodidan namunalar keltirganmiz. Mana bugun bizning bayramimiz maktabgacha va boshlang'ich ta'lim fakultetining talabalari tomonidan qo'yib berilmoqda. Bizning bu bayramga tayyorgarlik jarayonlarimiz juda qizg'in o'tdi. Biz bu bayramda xalq og'zaki ijodining barcha namunalarini ko'rsatib berishga harakat qildik. Yo'qolib borayotgan bayramlarimiz xalq og'zaki ijodidagi xalq o'yinlari, xalq qo'shiqlaridan biz namunalar ko'rsatib berdik. Bu bayram juda qiziqarli o'tadi degan umid etamiz va mana shu jo'shqinlikda davom etmoqda.